Sergeli mashina bozor to'g'risida 2 xona 7-etaj 9 etajli Novostroyda kadastri chiqqan gruba 50 kvadratli yevro remontli kvartirani mebel texnikalari bilan arzon narxda kanalda 57.500 dollarga obzor qilib beramiz. Pod'ezd eshigimizdan kirganimizda prixoshka mana o'ng tarafga chiroyli qilib shkaf o'rnatib qo'ygan ekanlar. O'zlari uchun remont qilgan ekanlar. Kirganimizda chap qo'lda zali, zaldan u tarafda balkoni bor. Taxminan 1.20 ga 3 metrli balkoni bor. Bu tarafda mana zilon zona, mashina parkovkalar bemalol. Zaldan o'tganimizda oshxona qismi. Ko'rib turgan hamma mebel texnikalari baquvvati, qimmatidan yaxshisidan qo'yilgan ekan. Seventish firmasidan hammasi tashlab ketilyapti. Shu 57.5 ming narxi ichida. Skvozniy planirovka, bu yerdan shamol kirib, to'g'ridan chiqib ketiladigan joyi. Bu yerda ota-onalar yotoqxona qismi, bu yerda immuniya holatida qoldirilgan ekan. Endi aboydan hid chiqadi degan ma'noda qilgan bo'lsalar kerak. Sanuzellar birgalikda bo'lgan, hozir alohidalashtirilgan. Mana ko'rib turibsizlar. Chiroyli holatda hojatxona qismi. Dual-kloturni katyoli bor, gazlari kelib turibdi, qo'shnilar yashab yotishibdi. Mana mebelni ichkariga qo'shib yuborilgan, hidi chiqmaydi. Hozir ko'pchilik Novostroylarda gaz bo'lishi o'zi muammo. Bu juda katta afzallik hisoblanadi, gazining bo'lishi. Ustida o'tib beradigan joylar bor, faqat naqdga sotiladi. 2-metr bekatiga 2 stanovkalik yo'l. Bizdan uzoqlashmang, arzon variantlarni o'tkazib olmas uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.